Agar chempion bo'ladigan bo'lsam, agar o'zbek bola chiqadigan bo'lsa, men unga лучше kamar tashlab ketaman. Agar o'zbek bola chempion bo'ladigan bo'lsa, u bilan urushmayman. U shaxsan o'zimni olib gapiradigan bo'lsam. Endi qolganlari bilmadim. O'zimni fikrimni aytdim. Agar siz chempion bo'lsangiz, sizga shu da'vogar bo'lib o'zbek kelsa, kamar mana заслужить qilib berib ketasiz. Agar o'zbek bola chempion bo'ladigan bo'lsa, oddiy misol, masalan, hozir masalan, Islom deylik, agar mabodo kishiga bilan urushadigan bo'lsa yoki boshqa bo'lib yutib qo'yadigan bo'lsa, yo'q, Islom bilan urushmayman hayotda. U kamar uchun emas, boshqa narsa uchun hamda. Лучше boshqa вес ga o'tishim mumkin yoki boshqa соперник bilan urushishim mumkin yoki boshqa ligaga o'tib ketishim mumkin. Но Bobur bilan masalalar qanaqa edi unda? Bobur bilan endi yaxshi salom-alikdamiz baribir. O'rtog'imiz desak ham bo'ladi. Но, endi bitta boshqa masalalar bo'lgan, boshqa u bo'lmaydi baribir. Hop, bu mavzu yopilib ketgan. Ha, yopilib ketgan endi.